d shi she shi hai itin shi ti si shi ar k azizlar barchangizga assalomu alaykum qirq ikkinchi darsimizni ham boshlash arafasidamiz bugungi mavzuyimiz aynan yordamchi modal fe'llarni navbatdagisi ya'ni davomi pi shi ya'ni albatta kerak va shart degan ma'nolarni bildiradi io iroglifga ahamiyat bering bu yerda ham ikkita iroglifdan ikkita bo'g'indan ishtirok etayotgan ya'ni tashkil topgan so'z kelmoqda pish ush xil tarzda biz tarjima qilamiz ya'ni albatta yoki bo'lmasam kerak shart degan ma'nolarni bildiradi biz o'z xohishlarimizni ifoda qilayotganimizda nafaqat avvalgi darslarimizda ko'rib chiqqan balki bu darsimizda ko'rib chiqadigan bi suy fe'lidan ham judayam ko'p marotaba foydalanamiz xitoyliklar judayam ko'p e, og'zaki nutqda ham aynan mana shu so'z yordamida o'z fikrlarini bayon qilishadi demak bisu so'ziga misollar ko'rib chiqamiz birinchi misolimiz e'tibor bering qizil rangda doimgidek irogliflari uni tagida esa transkripsiyasi va tarjimasi berilmoqda demak o'qib eshittiraman albatta talaffuzimga ahamiyat bering nimen nimen dou dou you dian you pisi dian sidien so'zini yaxshi bilasiz lug'at degan ma'noni bildirardi o'sha hanit sidien ii sidin i sidn bir necha marotaba biz mana shu lug'at e, so'zi yordamida gaplar tuzgandik ya'ni o'sha xitoycha lug'at bo'ladimi ruscha inglizcha lug'at bo'ladimi aynan mana shu so'zdan foydalanamiz nimen esa sizlar ya'ni ko'plikda ishtirok etadigan so'z hisoblanadi do grammatikasini ham yaxshi o'tdik bilib oldingiz o'zlashtirdingiz aynan mana shu bilgan so'zlaringiz yordamida gap hosil qildim nimen to pi su yo agarda biz bu yerda bisu so'zini olib tashlab gap tuzadigan bo'lsak tarjimasi qanday bo'lardi ya'ni barchangizda lug'at bo'la bor yoki barchangizda lug'at bo'ladi deb tarjima qilgan bo'lar edik lekin bu gapimizda yo so'zidan avval ya'ni yov fe'lidan avval pi shi yordamchi fe'li kelmoqda shuning uchun bu yerda tarjimasi barchangizda albatta lug'at bo'lishi kerak deb tarjima qilinadi aynan pi shi so'zi mana bu yerda kelayotgan kerak yoki shart deb ham tarjima qilishimiz mumkin aynan biror bir insonni yo o'zimiz bo'ladimi yo biror bir yaqin insonimiz bo'ladimi biror bir talab bilan bizga murojaat qilayotgan bo'lsa shu ishni qilishing kerak yoki shart yoki biror bir narsa sotib olishing kerak shu muhim deyayotganda albatta bi shu so'zidan foydalanadi endi esa ikkinchi misolga ahamiyat bering ni minga min tiyen ni pi sui sandia iga hua dong mintyan bu ertaga ertagi so'zini ham o'tganmiz mintyan ni pi sui sandia cjiga hua dong bu yerda mana bu tsandyaman iroglifini ko'rib turibsiz sandia so'zi sizlarga yangi so'z hisoblanadi bu so'zni tarjimasi qatnashmoq ishtirok etmoq ya'ni biror bir tadbirlarda qandaydir uh, ko'ngilochar tadbirlar bo'ladimi yoki sport musobaqalari bo'ladimi yoki umuman qandaydir treninglar seminarlar bo'ladimi har birida qatnashamiz ishtirok etamiz degan so'z e, gap tuzayotgan bo'lsangiz albatta sandia so'zidan foydalanasiz ya'ni bunda tarjima bu gapni tarjimasi ertaga albatta bu tadbirda qatnashishing kerak shart deb tarjima qilinadi xo dont bo'lsa mana eng oxirida turgan so'zimiz ikkita iroglifdan tashkil topmoqda bu so'z esa tadbir deb tarjima qilinadi ho dong ahamiyat bering uh, har xil maktab universitet tadbirlari madaniy tadbirlarni biz asosan mana shu so'z bilan ifodalaymiz xitoy tilida demak min tyenni pisu bi si sandia jigo ho ertaga albatta bu tadbirda qatnashishing kerak keyingisi esa inkor shakli endi mana shu inkor shakliga biroz e'tiboringizni qaratmoqchiman avvalgi darslarimizda juda ko'p modal fe'llarni oldiga bu qo'shish yordamida biz inkorni hosil qilayotgandik aynan ana shu so'zni o'zida deyarli hech qanday o'zgarish bo'lmayotgandi misol uchun o'sha sian bo'ladimi yueni yu, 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 yu bo'ladimi yoki yu, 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 yu bo'lmasam yao bo'ladimi ki bo'ladimi har birida biz shunchaki undan avval bu inkor shaklini qo'yib uh, inkor gap hosil qilayotgandik lekin bugungi o'tayotgan mavzuyimizda ya'ni pi shu yordamchi fe'lida biroz boshqacharoq aynan bu yordamida ya'ni bu inkor shakli yordamida ifodalaymiz bu yerda ham lekin bi su so'zida ikkinchi iroglif ya'ni si ikkinchi bo'g'in mana ko'rib turibsiz mana shu bi su uh, tushib qoladi ya'ni ikincisi, suy so'zi tushib qolib bu bi bo'lib keladi ya'ni tushunib oldingiz bu bi bo'lib biz inkor shaklni ifodalaymiz shunda bu bini ham tarjimasi kerak emas shart emas degan ma'nolarni bildiradi mana bunga misol ko'rib chiqamiz bubu ji, ko'rib turibsiz gapni birinchi qismi mana shu yerda tugayapti bu bi jdi ya'ni agar gapga ahamiyat beradigan bo'lsak ikkita qismdan iborat birinchi qismida ko'proq ogohlantirish ma'nosi ketyapti bu bi jodi ya'ni shoshilmang deb ogohlantirmoqda bu bi joudi bu yerda shoshilish ma'nosi aynan ana shu bu bi yordamida biz inkor shaklini yasayapmiz Bu bi wo shoshilmang hozir men sizga yordam berish uchun keldim bang bang so'zi ya'ni bangnin bo'ladigan bo'lsa yordam berish sizga yordam bermoq degan ma'noni bildiryapti davom etamiz keyingisi ta hi vo do pu bi shong shi ta hi vo do bu bi shongshi shangshe maktabga borish Bu bi Shangxue bo'ladigan bo'lsa borishimiz kerak emas degan ma'noni bildiradi ta h vo ahamiyat bering ta h vo h bog'lovchi ya'ni u va men degani siz bilan g'ni ham o'rganganmiz ta hi vo pu bi Shangxue bo'ldimi ya'ni u va men maktabga borishimiz shart emas bu pi yordamida shart emasligini ifodalayapmiz endi esa shu so'roq shakliga e'tibor bering waman pi shi mashanguama uamen pi shi ma shanghufama bu yerda ma shang so'zi sizga tanish notanish bo'lishi mumkin e, mashang bu hoziroq ya'ni darrov degan e, ma'noni bildiradi hufa bo'ladigan bo'lsa jo'nab ketish ya'ni yo'lga chiqish degani woman pi shi ma shang chufa ma? ya'ni biz hoziroq jo'nab ketishimiz kerakmi yoki biz hoziroq jo'nab ketishimiz shartmi ma? aynan mana shu tarzda ifodalayapmiz ma shang chufa bo'ladigan bo'lsa hoziroq jo'nab ketish pi shi bo'lsa shart degan ma'noni bildirmoqda keyingisi ni pi shu huy chu gun soma ni pi shu huy chu gonsoma azizlar ahamiyat bergan bo'lsangiz bu yerda huy chu fe'li ishtirok etmoqda huy lay chi fe'llarini ham ko'rib chiqqanmiz siz bilan huy chu ya'ni ikkita fe'lni bir biriga qo'shish yordamida qaytib borish degan ma'no kelyapti bizga mana shu so'z Mm, ish harakatimizni ifodalash uchun xizmat qilyapti ya'ni ni pishi hu chi gunzoma gunzo bo'ladigan bo'lsa bu ishlamoq degani ya'ni sen ishga qaytishing kerakmi ko'rdiza sen ishga qaytishing kerakmi ni pi shi hu chi gunzoma yaxshi huy chi gunzo ya'ni ishga qaytib bormoq azizlar bugun siz bilan be bi su yordamchi fe'lini ko'rib chiqdik o'ylaymanki hech qanday tushunmovchilik ya'ni tushunmagan joyingiz bo'lmadi agarda biror bir savol tug'ilgan bo'lsa albatta murojaat qilishingiz mumkin bu yerda shunchaki bi suyda eng ahamiyat berib qoladigan jihatingiz o'sha inkor shaklida ya'ni pi bi suni biz bu bi şey emas balki bu bi yordamida ifodalashimiz eng esingizda qolishi kerak bo'lgan muhim joyi hisoblanadi bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi doimgidek sizlar bilan men nigina lavusha bo'ldim keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr